Assalomu alaykum hammaga do'stlar, yana sizlar bilan Ricky Live kanalda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Abizatni video boshlanishidan oldin sizlar bilan salom alaykumimiz keldi. Bu video hali ustozlarga qarab yana shu ustozda yuribsan ekan, demaklar. Biz Andijondan, senator bilan ko'rishganimizdan keyin Andijondan keyin сразу ultra akani yonlariga Namangan. To'g'ri, aka biz ishonasizmi, u perevalga chiqib ketdik. Keyin qaytdi mana shu ultra akani yoningizga, mana qaytib keldik, xudo xolisi yoningizga. Prank qilmoqchi edim o'zi. Ответ bo'ladi. Sezib qoldilar. Poyetimi hozirga qilmaymiz prankni. Yana sezib qolaman baribir. Sezib qolishdan keyin. Qachon ultraga? Mani podpischilarim. Bolalar, ko'rdinglar, agar mani kanalimda prank videoni ko'rgan bo'lsanglar, kommentariyada e'tibor qilgan bo'lsanglar, men juda ko'p kommentariyani o'qidim. Haqiqatni gapirishdi odamlar. Bitta ham negativ yo'q, ya'ni Ricky haqida. Rahmat. Chunki shunchalik prank qilsa ham, shunchalik erkalik qilsa ham, erkatoy bo'lib ko'tarib, lekin bir og'iz yomon gapirmasdan o'shanda ham qo'li ko'ksida turibdi. Albatta, muomalasi o'zining hayotdagi xarakteriga gap yo'q bola. Dalish paddeshka qilamiz. Xudo xolasa 1 millionlarni birga nishonlab, ha? Inshallohga. Inshallah, xudo xolasa. Bizda bo'lsam, Nomongonda vlogimizni boshladik. Nomongonda eng zo'r chiroyli joylarni birga ko'ramiz va yo'llarda qizlarga fitna qilamiz. Davayt ana. Masani O'rta Osiyodagi yagona bo'lgan parkka olib kiraman. Lekin borsan 10 kun erta kelib qo'yibsan-da, bor, chunki yozda akvaparkimiz ishga tushardi. Promenad siz tushgansiz. Vabshe bor, aylanib chiqishga ulgurmaysiz ham. Eng katta akvapark deyishadi. O'rta Osiyodagi. O'rta Osiyodagimi dadam? Park ham o'zi shunaqa. Hali chapga. Nari tomoni hali bitmagan holatda shunaqa. Villalar hali bitmagan, hali ham qurilish davom etmoqda. Afsona parkida. Afsona parkida. Lekin shu ko'koyin ham mehmon bo'lib kelganlarni aylantirgan attraksionlarimiz bor. Amerikanskiy yo'l kelganlar. Tushsang bir xudo xolasa qaytib Namanganga kelmayman deyormasang, xudo xolasa olishamiz. Yo'q, xudo xolasaki kelamiz. Mana men Namanganga popga borganman bir marta, adashmasam. Namanganga ham 1-2 marta kelganman, hali aylanmaganman. Ish bilan kelib, ish bilan ketganman. Atak xotirjamroq ketamiz desanglar, shunaqa aylantiraman sizlarni, boru. Aytaman, esingda qoladi butun umr. Bo'ldi. Unda bo'lsam balla sizlar bilan birga esda qolarli vlog bo'ladi, xudo xolasa ultra aka bilan. Birozdan keyin Ricky nasl basharasini ko'rasizlar. Qanaqa duxi bor bu balani, ichida qanday bir hayvon yotishini his qilasizlar, chunki men olib chiqadigan attraksionlarda uncha-muncha odam asl yuzini ko'rdi. Asl yuzini ko'rsatish holatiga kelgan. Men u yerini aytamanki, shu paytgacha erkatoy bo'lsa ham, lekin uyimdan kachilaga kelganda har doim yo'q deganman. Men bu safar uch ko'raman. Voy, yo'q. Yo'q, tanishtiring, ultra aka. Bizni qaytga nimaga olib keldik? Oldin birinchi qorinni to'g'lab olish kerak, chunki aylanib boshqa qilishga birinchi o'rinda qorin to'q bo'lish kerak. O'shaning uchun Belar Bey degan yangi ochilgan bir kafe bor edi, restoran. Chetga olib kirib o'zbekistonlik bolalarga turetskiy ovqatlantirib, xudo xolisa. Oho, qorinni to'qlab birinchi turkiga. Karochi balla, ovqatlandik. Plotni bo'ldi qorin. Bu qorin oshqozonga yangilik bo'ldi. Hozir Namanganning go'shtlari. Aka, Namanganning go'shtlari uchun alohida sizga yana bir marta rahmat aytaman. Sizga ham rahmat. Endi qayerga ketyapmiz aka? Namangan haqida. Afsonalarga ketyapmiz. Endi mana salqin tushdi sal. Aylansa bo'ladi. Birinchi o'rinda biz ayron ochamiz hozir, lekin bu ayronni siz menimcha hali ichmagansiz. Bu ham oshqozoningizga yangilik bo'ladi. Ayronni ichib olgandan keyin bir sayr qilib, ovqat ta'zim qilamiz. Ovqat ta'zim qilib yurib, xudo xolasa afsonani ham ko'ramiz. Endi Namanganda ayroni juda shirin va juda zo'r bo'ladi. Bitta attraksion bor, shu tepaga yoqib chiqib turib, butun Namanganni aylantirib ko'rsatadi. Bizda bitta latifa bor. Bu attraksionga tushar ekansiz, eng tepasiga chiqar ekansiz, birinchi Namanganni ko'rar ekansiz, keyin tashlavorsiz, eningizni ko'rar ekansiz degan attraksion bor. Shu attraksionga yoqib chiqamiz sizni. Bo'ldi aka, tamam. Hamma attraksionlarni oldi olasiz, ko'ramiz. Ko'ramiz bo'ldi. Bir mana kunni issiq o'tib ketdimi?
jingacha muzladim endi. Har safar ichganlarga shunaqa bo'ladi. Butun issiqlar chiqib ketadi. Tomoqqa kelganini bildim, nima ikki kirganini sezdim garchi. Da. Tavsiya qilaman. Endi qayerga boramiz? O'sh tepalarga chiqamiz, sen tashib boramiz. Qana bog'ida afsonalarmi? Afsonalar bog'i. Hozir shu mana shu eng katta O'rta Osiyo bo'yicha eng katta parklardan bittasi, bog'lardan, to'g'ri? Eng kattasi. Eng kattasi? Aniq eng kattasi. Aniq eng kattasi ham. Hozir kirib aylanamiz. Chego, blyas. Eng katta. Eng kattasi? Aniq eng kattasi. Aniq eng kattasi ham. Xudo xolis maksimal darajada hamma yog'ini ko'rsatishga harakat qilaman. Davay, davay. Okay, let's go. Qaytamiz shu yerdan, oyog'im og'rib ketdi. Voydot sitalar. Yo, o, anundan aylan, ey, shuncha. Ularmichi qisqa, qisqa. Qanaqasini uzaytirgin, mana bu o'ndan yurib, chegara bilan. Aga. Har bir vaqt g'animat, do'stlar. O'zingiz qochib ketmaydi mana shu yerda o'sha qizlar. Xoshmas, ha? Oy, bilay, bitta qizni ko'rsa suvdan sakrab oladi. Evinga qo'yib bersangiz hozir. Toxta, toxta, yaşlı. Bu kim idi bu? Kadir Ali? Ya, ya, ya. Sen... Videoyu mu? Suca ile biz buna bu işi mümkün idi. Hello, Tashkent'e koyup yürümeyle. Bu prosta hazırladı. Su. Manali gap. Suda aylanış bir bahaneydi. Urda gülacı da ziyade. Biz tak bo'ldi. Xudo xolisa, ultra aka mana afsonalar bog'iga olib kelishdi bizani. I bog'ni boshlanishi ham menga o'zi kirishdan o'zi yoqdi. O'rta Osiyo bo'yicha eng katta bog' deb atalayotgan afsona bog'ini ultra akamiz bizga ko'rsatib boradilar. Xudo xolisa, o'zi mana kirib ketdi. Ultra akasiga yo'lni mana men ko'rsataman. Yo, lutsi meni ko'rsatdilar. Ketib. Alfa Park dedi. Atraksiyon da en Amerikas gözüne geldi. Kıkırsı tabi abur. Rostan. Ben çiçi yapalım çıkışımdan. Ben çıkıyor yanı kırıldı. Mecburla bir çıkarıştı. Kuramız ne direkt? Ultra kablan. Abdülaz'a ki koç vardı. E kuyas böyle. Hem yiba. Riki TikTok'a koyuyoruz Riki, seriyoruz mu? Yürü Riki, yürü yürü yürü. Yürü Riki, yürü yürü yürü. Çıkasam mı? Yürü yürü yürü. Vay yürü. Şuradan atıyorum. Yürü gitti. Vay gel, kim gibi yaptın? Yürü yürü yürü. Yanımda şöyle. Bille bille şöyle. Kartı yolu sıkın mı? Anda var mı? Bizda har doimgi qonunimiz bor. Любой videoda mana shu meshov ko'rib qolsam har doim urganman. Давай. Round 1. Bo'lsin chukka, nima qilasan? Fight.
Ushanda Ali, niyazdan kelib olib turgan uriladi, yugurib kelib uriladi. Kimni turdilar? Men emasman, ikki yarim. Men 4 deydim, men 4 deydim. Yaxshi hisoblanadi. Meniki 2 metr deydi-da. Yaqinlashib, ha, bo'ldi. Ko'rinib turibdi. Negativ ko'rdingmi? Negativ kommentariy yozishdan oldin mana shotni ko'rgin. Sabolar. Negativ. U bu narsa qilsa mashinaga yetam. Ha do'stlar. Nomongondagi vlogimiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Shu video ostiga like bosasizlar, podpisatsiya qilasizlar va shu videoning ostidagi kommentariyasiga xohlagancha yaxshi kommentlarni yozasizlar. Shu kommentlar orasidan bittasini tanlab siz erpi berasiz aka. Nechta erpi berasiz? Men 5 ta beraman. Men 10 ta erpi beraman sizlar uchun do'stlar. Qaranglar, shu videoyimiz agarda 10 mingta yo'q, 20, yo'q 30 mingta deng, bir pasda yig'adi-yu. Odamlarimiz not nubsda ultra kanal podpischilari bo'lsa, obязательно like tugmachasini bosinglar. 30 mingta like bo'lsa, Namangondagi ikkinchi vlogimiz davom etadi. Bu men sizga aytishim bo'yicha aka, bu viloyatga birinchi marta keldik vlog olgani va oxirgi marta demayman. Chunki qism davom hali chiqadi. Ha, siz menga prank qilganingiz, ultra kanal YouTube kanalda prank qo'yilgan edi. O'shani ko'ringlar, menga prank qilishgan. Men o'zi prank qilmoqchi bo'lib kelgandim. Lekin sezib qolasiz, zapal bo'lib qoldim. O'xshamadi. O'xshamadi. Lekin xudo xolisi bundan keyingi vlog bundan ham qiziqarli bo'ladi, chunki yozda akvapark keyin Namanganda kattakon bir bayram bo'ladi, gullar bayrami. Namanganliklar juda yaxshi bilishadi va mehmon bo'lib kelganlar bo'lsa biladi, lekin bu yilgisiga juda ham qattiq tayyorgarlik ko'rilyapti, chunki juda ham bir katta bayram bo'ladi. Bu rostdan bunaqa davlat tomonidan o'ta o'shanga moslab xudo xolisi layklarni tezroq bosib yuborsanglar, tezroq yangi vloglarni chiqarishni to'xtatmayman. Sizlar bilan Ricky Life kanalida ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman. Lucifer akaga va Ultra akaga juda ham kattakon rahmat aytamiz. Kimga ishonchli yuzi kerak bo'lsa, Ricky yuziga yozinglar. Sog' bo'linglar, salomat.